Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, yurtimiz dehqonlari. Kanalimizni muntazam ravishda kuzatib boradigan qadrli obunachilar. Xudo xolasa mana yangi beraktorlarimizni tayyorlash boshladik. Xudo xolasa kalifin yomg'ir cho'lchanlarini boqib Begimiz orqali daromad qilaman, cho'lchang orqali daromad qilaman degan hamyurtlarimizga xudo xolasa bugun manfaatli video rolik bo'ladi. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Beraktorimizni ichini yangi joy tayyorlayapmiz. Mana noldan boshlab 1,5-2 metr atrofida ichi, mana koridori 1,5. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Bu yog'i mana 2. Mana koridori 1,5, bu ham 2. Yangi joy qilganmiz. Yangi obyekt, shuning uchun mana shu 1, 2, 3 ta beraktorimizni 2,5 tasini bo'ldi. Mana Samsungda ochib ketganmiz yangi joyimizga. Cho'lchang oborilgan. Cho'lchangi, begumisi, urug'i hammasini yuklab borib urug'chilik hisobida tashlab yuborildi. Shuning uchun mana qolgan beraktorlarimiz usti. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Endi bu yog'ini mana porядкali qilib boshqatdan cho'lchanglar boqish uchun beraktorlarni tayyorlayapmiz. Go'ngda qalinligi 10 sm, 15 sm yetadi. Chunki havo isiyapti, shuni hisobiga go'ngda qizib ketishi mumkin. Go'ngda ichi, beraktorimiz ichi bunaqa hashaklar, somon, har xil bir barglar, shunga o'xshash hashaklar bilan bo'lsa, mana go'ngda ichiga aralashtirib yuboraverasizlar. Fermentatsiya jarayonida bular qizib juda ham ideal holatga kelib oladi ozuqasi. Mana chiroyli qilib, akkuratni qilib, yiplarni tortib, tekis qilib joy tayyorlab olyapmiz. Buni ustiga o'sha kaplarimiz bor. Naryoqda ustiga suvni sepib, cho'lchangni tashlashdan oldin 2-3 marta yaxshilab yuvib yuboramiz. Keyin cho'lchanglarni tashlab, xudo xolasa ishni boshlab o'raveramiz. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, hammadan uzr so'raymiz. Bittadan like tugmachasini bosib, podpisatsiya knopkasini bosib, bizga obuna bo'lib qo'yinglar, bizdan yiroqlashmanglar. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.